Давай, да, снимай круассан! Итак, Лерка, салон! Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzumisizlar, oila, bormisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Mana hozir meni bitta odam olib qochib ketyapti, meni qaranglar, men qo'rqyapman, mana, men bu bola. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamay yuribsizlarmi? Mani YouTube'dagi oilam bu, oilam bu, men bu hozir oilamga salom deb qo'y mani. Ali akamni oilalariga, ya'ni jigarlariga, YouTube'dagi, YouTube'dagi jigarlariga hammasiga assalomu alaykum, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bo'lib poddeshga beramiz, xudo xolasa. Yaxshi, ajoyib, g'aroyib narsalar endi. Hamma narsa sekinlik bilan deyilgan. Xudo xolasa. Nasim Holov yordamida. Albatta, bundan keyingacha. Inshaalloh. Qaqtingizga ham yer probka ekan, qo'rqitolmayapman sizni to'g'risi. Mana hozir, men hozir bitta aybimni aytdim-da, mana bitta fobiya degan kasal bor. Ya'ni men tezlikdan qo'rqaman i balandlikdan qo'rqaman. Qancha? Liftdan qo'rqmayman. Aniq. Yo'q, balandlikdan qo'rqmayman, no samolyotda uchishdan maza qilaman. Menga qarang, siz aldayaptilar, sababini aytaman. Xo'sh. Sizda agar siz bilan men Dubayga boradigan bo'lsam, Xo'sh. Lift bilan chiqamiz bir yerga. Aha. Keyin qaytib tushamiz. Qani ko'ramiz keyin shu paytrangi. Bo'ldi, tushundim. Men sen bilan Dubayga bormayman. Iroyim amalan bor, nasib qilsin hammamizga Dubayga borishga. O'shaning uchun mana hozir rozigrishga qo'ygan Range Rover'da hozir yurimiz Toshkentni aylanib, maza qilib, mana Range Rover lekin vashiy dahshat, zo'r, man guvoh. Mana hozir ketyapmiz. Men o'zim guvohman. Pora olmayapsiz? Pora olganim yo'q. Dasi men o'ynamayapman ham dasi bu o'yinida men o'ynamayman dasi. Chunki hozir mabodo men yutib qolsam tamom keyin o'sha ana tanish bilish, ana shunaqa bular faqat aldiydi, tanish bilishiga beradi. Yo'q, unaqa narsa yo'q ekan. To'g'risini aytsam, men o'zim ham bir o'ynamoqchi bo'ldim. Nasibmi o'zi meni to'xtatib qoldi. Aka, o'ynamang. Mabodo siz yutib qolsangiz, o'sha buyog'i ne to dedi. To'g'ri, bizada haqqoniy hamma narsa deyapti, no men chiqib qolishi mumkin de endi. Chiqib qolishi mumkin de. Hech gap emas chiqib. Xudoyim on qulim desa hech gap emas. Shunday. Chiqib qolish, no. No degan joyi bor. Ana keyin tanish bilish, mana biz bilardik, mana sizlar nima qilar, baribir tanish bilishchilik sizlarda ham degan gap bo'lmasligi uchun ham meni o'ynashdan to'xtatdilar. Mr. Holov. Shunaqa. Aka, omadingizni bersin. Rahmat. Xudo xolasa, endi mana obunachilaringizni ichida men ham bor. Aznazmashni, da, bor. Sizga savol berishga haqqim bor sizga. Bemalol. Yangi qo'shiqlardan qachon eshitamiz? Yangi qo'shiqlardan mana xudo xolasa Baron 2 chiqadi. Baron 2 ni soundtrackini o'zim yozdim. Da, xudo xolasa chiqadi yaqinda. Inshaalloh. Premyera qachon bo'lishini bilmayman, siz oldindan aytib qo'y. Keyin mana Orzular qanotida degan kinokomediya chiqadi yaqinda. O'sha yerda ham yenga, shular daje o'zim aytgan. Men bitta soundtrackni, bittasini Dilso'z aytgan, yana bitta duetni Mohira Asadova bilan Qozim Qayumov aytganlar. Men o'zim bastakoriman shu kinoni. Muzikalaringizga qo'yilmaydi. Rahmat, tukajonim, rahmat. Biz yoshligimizdan sizni eshitib, qo'shiqlaringizni eshitib, maktablarga, qizlarga xat tashlab yurganmiz, to'g'rimi? Endi mana shunaqa so'zlar bor-ku, mana dushamga bor-ku, shunaqa malham beradi bor-ku, malham. Shundan atdushi aytay sizga. Maktabga, qizlarga xat yozib, qizlardan xat kelib, mana shu qo'shiqlaringizni eshitib, haydot, yurganmiz. Avvalambor Abdushir xursandman, Nasim kechon. Xullas, mana hozir Range Rover'da maza qilib yuribmiz. Endi gap Range Rover'da emas, просто hozir случайно uchrashib qoldik. Aka yuring dedi, bitta joyga olib borib kelaman dedi. Mana mashinani bosib otdi bu nomard, men aytdim. Tezlikdan qo'rqaman deb edim, chota bu ay, Nasim nima qilasan? Sekinroq yurma, qo'rqaman tezlikdan. Ya bilmasam, sivatchi so degani shunaqa bo'lar ekan. Bo'qinglar chiqaradi, deysiz.
Uydagilarga salom. Yo yo astagfirullah. Sekinroq qayta. Qo'rqib ketyapman bilin. Hozir do'stlar, hozir mashinani to'xtataman, bir ikki rakat namoz o'qib. Да, шунака, шунака. И на этой хорошей ноте худо халаса тохтадамыз. Иншааллах, яна көрешамыз. Сау болейлі, саламат болейлі. Хар биттейләні, яхшы көремен. Обнимаю, по-братски. Умраңыз оғысын. Сау болейлі. Рахмат. Рахмат.